Avvalo bizi korxonamizga xush kelibsiz. Mana endi sizi bizi korxonamizni tartib qoidalari bilan tushuntirib o'tsam-da, bizi xodimlarimiz o'zlari turli xil tashabbuslar bilan, takliflar bilan doimiy ravishda o'zini ko'rsata bilish kerak. Ya'ni ular o'z g'oyalarini, takliflarini ilgari suradigan bo'lsa, biz ularni yaxshi ishlagan xodimlarimizni chet ellarga jo'natamiz va ularni mukofotlantiramiz albatta. Misol uchun, sizda qanday bir taklif bormi yoki tashabbusmi? Aytingchi. Men bugun kechqurun boshman. Ana, bittada tushundi.